Shahzoda Asad 3. qism. Shahzoda ertasi kuni choshtgoh vaqtida quyoshning haroratidan tomog'i qahrab ko'zini ochibdi. Atrofiga qarasa, hovli jimjit. Na kelgan mehmonlar bor, na keshagi quluv cho'ri va na sevgan qizi. Hech qaysi ko'rinmaydi. Esini yig'ib olib, shoshib pishib uydan uyga o'tib, ularni axtara boshlabdi. Uyda esa tirik jonzot yo'q ekan. Bir vaqt darvoza tomondan ot dupur-dupurlari eshitilib, birdaniga darvoza sharaqa-shuruq qilib ochilibdi. Bu otliqlar meni tutgani kelayotgan kishilar bo'lsa kerak. Men endi shunday ish ko'rsatayki, o'z zamonasida bu ishni Rustam u Doston ham qilmagan bo'lsin. U shunday debdi-da, sapchib o'rnidan turibdi. Otliq eshikdan kirishi bilanoq yoqasidan xippa bo'g'ib ko'tarib uni yerga uribdi. Yasovul yerda yotgan holida yalinib, biroz to'xta, iltimos, deb ishora qilibdi. Nima deysan? Bir qizni tarbiya qilgan edingmi? Ha, tarbiya qilgan edim. Sen uni taniysanmi? Meni o'sha qiz seni chaqirib kelish uchun yubordi. Shahzoda darrov uning ko'ksidan tushib uzr aytibdi. Qo'ye, juda mazang yo'q odam ekansan. Odamni oz bo'lmasa o'ldirib qo'yay dedinga. Uzrimni aytdim. Endi o'z ishingni qil. Meni qizning oldiga olib bor. Ikkisi podshoh o'rdasiga kelishibdi. Shahzoda qarasa, 3 qavat imorat. Hovliga kirishi bilanoq kechagi xizmat qilib yurgan qul cho'rilarni o'z uyiga aro bergan butun jihozlarini ko'ribdi. Yana gullar ochilgan, bulbullar sayragan imoratning birinchi qavati juda zinatlangan, ajoyib buyumlar bilan bezatilgan. Ikkinchi qavati undan ham zinatliroq. Uchinchi qavati esa ulardan-da o'ta go'zal va zinatli xona edi. Shahzoda atrofga qarab, qurollangan 800 yigitni kursida o'tirganini ko'ribdi. Eng yuqorida bir taxt ustida niqoblangan, o'ziga tanish, o'zi sevib qolgan qiz o'tirar edi. Qiz shahzodaga izzat-ikrom bilan yuqoridan joy ko'rsatib, 3 kungacha ziyofat beribdi. 3-chi kuni shunday debdi. Yaxshi yigit, musofirni siylamoq 3 kun bo'lar edi. 4-chi kunga o'tib ketdi. Nimaga ketaman demaysiz? Ey malikam, meni qullaringiz qatorida ko'rsangiz, men shu yerda qolib ishlasam, ketish mutlaqo xayolimda yo'q. Mening qulim ko'p. Hech qanday qulga ehtiyojim yo'q. Mehribonchiligingiz uchun rahmat. Istasangiz, jo'nayverasiz. Xizmatkorlar, bu kishining xizmat haqini chiqarib bering. Xizmatkorlar bir xaltada tilla chiqarib berishibdi. Mana bu xizmat haqingiz. Endi istasangiz, jo'nayverasiz. Men bu dargohdan chiqib qayerga ham boraman? Nima bo'lsa ham meni shu dargohdan yiroq qilmang, malikam. Gapni ko'p uzaytirmang. Mana bu oltinlarni olib, tezda yurtingizga jo'nang. Bu oltin sizning 7 pushtingizga yetadi. Mabodo o'g'riga oldirib qo'ysangiz, menga xat yozing. Men sizga yana oltin yuboraman. Xo'p. Endi xayr. Malikam? Jallod! Olib chiq buni. Haydab yubor. Ikki jallod
shahzodaning ikki qo'lidan ushlab tashqariga qarab yetaklabdi. Ketidan xaltadagi oltinni ko'tarib bir yasovul ham ergashibdi. Jallodlar shahzodani arkning birinchi qavatidan olib tushib kelayotganida u har ikki jallodni urib irg'itib yubordi. Buni ko'rib turgan bir yasovul shoshib-pishib malikaga xabar beribdi. Malikam, haligi mehmon yigit jallodning har ikkisini ham ikki tomonga irg'itib yubordi. Birining qo'li uzildi, birining bo'yni. U so'zini tugatar-tugatmas shahzoda qaytib kiribdi. U malikam deb so'z boshlagan ekan hamki, qiz sapchib o'rnidan turib qilich sug'uribdi. O'tirgan 800 yigit ham o'rnidan turib baravar qilich sug'uribdilar. Jallod, olib chiq buni. Olib chiqib tashla. Bu gal bir bahaybat jallod kelib shahzodaning yoqasidan ushlamoqchi bo'libdi. Shahzoda undan oldinroq jallodning yoqasidan bo'g'ib qattiq zarb bilan yerga uribdi va unga buyuribdi. Oyoqlaringni uzat. Qo'llaringni yenging ichiga ol. Qimir etma yotasan. Agar qimirlasang, o'lasan. Jallod shahzodaning buyrug'ini kutib qimirlamay yotibdi. G'azablangan shahzoda malikaga qarab: "Mana jallodingizni ahvoli, malikam. Siz jallodga shunday buyruq qiling. Jallod, kel. Odobsiz yigitni olib chiqib, boshini kesding. Shu shart bilanki, meni o'ldirib, sizning yuradigan yo'lingizga ko'msinlar. Siz mening qabrimni bosib o'tganingizda, ruhim biroz shodlanib tursa bas. Agar siz jallodga shunday buyurmas ekansiz, mana shu o'tirgan 800 azamat yigitingizga ham bir o'zim bas kelishim turgan gap." Menga muhabbatingiz shu qadar kuchlimi? Afsuski ha. Sizning kim ekanligingizni bilmay sevdim. Har qanday buyrug'ingiz bo'lsa ham bajarishga qodirman. Agar siz yer yuzidagi tog'larni qovonchaga solib, yanchib, elakdan o'tkazgin, yuragingdan qon olib, yerni qizartirgin deb buyursangiz ham bajaraman. Buyrug'ingizdan aslo bosh tortmayman. Har qanday buyrug'imni bajarasizmi? Buyuring. Bajarmagan odammas. Unday bo'lsa, buyuraman. Chiqib keting. Nima qilib o'ylanib qoldingiz? Yigit o'z so'ziga ega bo'lishi kerak. Men buyuraman. Marhamat qilib mana bu haqingizni olib, bu yerdan chiqib keting. Shu payt eshikdan bir elchi kirib kelibdi. Malikaning qo'liga bir noma beribdi. Malika nomani o'qib juda xursand bo'lib ketibdi va mulozimlariga qarab quvonib debdi: "Otam sayohatga ketgan edilar. Qaytibdilar. Hammangiz otamning istiqboliga chiqingiz. Xo'p, endi sizga ham xayr. Yaxshi boring." "Xo'p, mayli. Men ketaman. Ammo menga mana bu oltiningizning hojati yo'q. Menga bir durustroq ot bering. Unda mukammal qilich qalqon, yoylar bo'lsin. Biyobonlarda yurib, sizning firoqingizda ov ovlab umr o'tkazsam, mening juda katta davlatim shu bo'ladi." Malika Asadning aytganlarini tayyor qildiribdi. Shahzoda otga minib malika bilan xayrlashibdi. Shahar darvozasidan chiqib qarasa, podshoh bir qancha ming askar bilan kelayotgan ekan. Asad to'g'ri podshohning oldiga borib, unga salom berib,
qo'lini o'pdi. Taqsir. Men Xorazm shahzodasi bo'laman. Qizingizga uylanish uchun Xorazmdan kelgan edim. Siz sayohatga ketgan ekansiz. Albatta, yo'q demasligingizga ishonaman. Shahzodaning bu gapidan podshoh g'azablanib ketibdi. Bu nima beodoblik? Sen Xorazm shahzodasi ekansan. Undan katta bo'lganingda ham qizimni sendek beodobga bermayman. Bermasangiz, urush maydonini tayin qiling. Baribir zo'rlik bilan bo'lsa ham qizingizni olib ketaman. Basharingga qarasa, tuppa-tuzuk odamga o'xshaysan. Aychi, seni qay vaqtda jinchalgan, a? Na lashkaring bor, na tayining. Men bilan qanday qilib jang qilasan, a? Podshoh shunday debdi va g'azablanib qilichini qinidan sug'uribdi. Shahzoda ham qilich ko'taribdi va bu jangda podshoh yarador bo'libdi. Podshohning askari Asadning ustiga yopirildi. Asad ularga qarshi keskin urushga kiribdi. Kecha-yu kunduz jang qilibdi. Otiga o'q tegib yiqilsa, boshqa otni olib, yana minib olibdi. Podshohning ko'p askarlarini qirib tashlabdi. Malika ravoqqa chiqib, darvozani ochib, tomosha qilib o'tirgan ekan. Asad yaralanib qolgach, otni yugurtirib, arkning tagiga kelibdi va Malikaga qarab debdi. Ey Malika, ey bevafo! Tomog'im qaqrab, o'lar holatga yetdim. Sening qo'lingdan bir qultum suv ichib, o'lsam, armonim yo'q edi. Malika buning mardligini ko'rib, qilgan ishlariga pushaymon yeb o'tirgan ekan. Birdan shoshib, orqasiga qayrilmoqchi bo'lganida, derazadan tushib ketibdi. Shahzoda qarasa, Malika ravoqdan yiqilib, pastga tushib kelayotibdi. Yerga tushib mayib bo'lmasin deb epchillik bilan Malikani ushlab qolibdi. Malikani taqdirning o'zi uning qo'liga tutqazganini ko'rib, darrov otga mingashtirib, shoshib jo'nab qolibdi. Podshoh yarador bo'lib qolgani uchun ularni hech kim quvlay olmadi. Bir ko'kalamzorga borib, shahzoda va malika otdan tushibdilar. Shahzoda jarohatlanganidan qon ko'p yo'qotibdi. Xayr endi malikam. Mendan rozi bo'ling. Yigit shunday deb hushidan ketibdi. Malika yig'lab nima qilishini bilmay o'zicha o'ylabdi. So'ngra Shahzodaning qonli kiyimlarini kiyibdi. Shahzodaga esa o'zining kiyimlarini kiydiribdi. Uni bir g'orga qo'yib, otga minib shaharga qaytibdi. Shaharda podshoh askarlari malikani ko'rishlari bilanoq shahzoda kelyapti deb qochib qolishibdi. Malika o'zini muolaja qilgan tabibning do'koniga borib shunday debdi. Jarohatga kerakli dorilaringning hammasini yig'ishtirasan. O'zing otga minglashib, men bilan birga ketasan. Borgandan keyin birorta dori esimdan chiqibdi desang, boshingni taningdan judo qilaman. Chol ham qo'rqib, dorilarni yig'ishtirib, otga mingashib, to'ppa-to'g'ri shahzoda yotgan g'orga kelibdi. Malika cholni otdan tushirib, yana unga debdi. Mana shu yigitni tuzatsangiz, juda ko'p oltinlar beraman. Tuzata olmasangiz, qilichdan o'tkazaman. Voy bo! Abu bolam, buning yarasi og'ir-ku juda. Juda ko'p o'q yegan. Yigitning odam bo'lishidan odam bo'lmasligi ko'proq. Hammayli, lekin tuzatishga harakat qilaman. Agar tuzatolmasam,
O'ldirsang o'ldirarsan. Nima qilsangiz qiling, ammo uni tuzatib bering. Chol shahzodani muolaja qila boshlabdi. Malika shu atrofdagi tog'lardan ov qilib, ov go'shtidan yigitga pishirib berib turibdi. Shahzoda kundan kunga tuzala boribdi. Oradan ko'p vaqt o'tmay, qizning otasi podshoh ham shifo topdi. Qizining qochib ketganligini eshitib, alamiga chiday olmay, qancha ming askar bilan qizini qidirib yo'lga chiqibdi. Podshoh tog'ma-tog' oshib, ov qilib yurgan qizini ko'rib, darrov tanibdi. Uni tutishga buyuribdi. Malika o'q bilan bir necha askarni urib yiqitibdi. Keyin otasiga baland tovush bilan: "Ota, meni af eting. Ammo af eta olmasangiz, pahlavonlaringiz mard bo'lsa, bitta-bitta maydonga kirgizing." Shahzoda darmonsiz bo'lsa ham g'ordan chiqibdi. Qarasa, qiz maydonda bir necha kishi bilan qilich solishib turgan ekan. Asad bir amallab qizning yoniga borishni mo'ljallab turgan ekan hamki, shu payt birdaniga tog'ning ikkinchi tomonidan bir qancha ming askar bilan tig' ko'targan bir pahlavon paydo bo'libdi. Ular malika va pahlavonlar o'rtasidagi jangni ko'rib hayron bo'lib to'xtashibdi. Kelgan lashkar boshi har ikki tomonga xat bilan odam yuboribdi. "Bu qanday yurish? Bir necha kishini behisob askarlar o'rab olganining sababi nima?" deb so'rabdi. Qiz xatni o'qib, shahzodaga ko'rsatibdi. Shahzoda xatni olib o'qib ko'rsa, xat oxirida Behzodxonning muhri bosilgan ekan. Juda sevinganidan malikaga: "Bu sardor mening ustozim bo'ladi. Men Xorazmda ekanligimda u Chinmochinga ketgan edi. Hozir shu yoqdan kelayotgan bo'lsa kerak. Bizning ajalimiz yetmagan ekan." Shahzoda darrov nomiga javob yozibdi. Behzodxon xatni o'qib, shahzoda Asad ekanini bilib, u bilan ko'rishibdi. Bular topishgach, qizning otasi shoshib qolibdi. Shahzoda Behzodxonga o'z boshidan o'tgan voqealarini qisqacha so'zlab beribdi. Keyin Behzodxon tomonidan qizning otasiga noma yozilibdi. Qizning otasi ham yarashishga rozi bo'libdi. Bularni mehmon qilish uchun shaharga taklif etibdi. Podshoh bir necha kun to'yu tomosha qilib, malikani shahzoda Asadga nikohlab beribdi. So'ngra shahzoda Asad, malika va Behzodxon Xorazm tomon yo'lga chiqishibdi. Yo'lda malika bilan shahzoda o'z sarguzashtlari haqida suhbatlashib ketayotganlarida, malika nima uchun yarador qilingan holatda sandiq ichiga solinib, shahar devoridan xandakka tashlanganligi haqida gapirib, oxirida shu so'zlarni aytibdi: "Men mehmonga chaqirgan eri xotin meni xizmatkorlarim edi. O'zingiz ko'rdingiz, ular ashulani juda yaxshi aytar edilar. Otam sayohatga ketganligi uchun men o'zim istaganimcha bazm tuzdim. Bir kecha shularning ashulasini eshitgim keldi. Ularni yarim kechada bezovta qilmay deb xabar olgani borgan edim, hali uxlamay o'tirishgan ekan. Meni ko'rib juda sevinishdi. Ular meni mehmon qilishdi. Ammo kecha yarimlaganda ikkisining ham niyati aynidi. Ular meni o'ldirib, taqinchoqlarimni olishni reja qilishdi. Men bor taqinchoqlarimni ularga berib, tirik qoldirishlarini so'radim. Bo'ynimda onamdan qolgan durim bor edi. Ular shuni ham olmoqchi bo'ldilar. Men durni bo'ynimdan olib yashirdim. Ammo dushmanim menga xanjar soldi.
Men hushimdan ketgandan keyin ular meni sandiqqa solib, eltib tashlagan joydan siz meni topib olib parvarish qildingiz. Ajalim yetmagan ekan, sihat topdim. Yigit va xotinni shu gunohlari uchun xiyla bilan mehmonga chaqirdim va ularni zindonga tashladim. Shunday qilib Shahzoda Asad, Malika va Sarkarda Behzodlar Xorazmga yetib boribdilar. Asadning amakisi zolim podshoh zulmidan xalq juda ezilgan edi. Bular borishi bilan ham xalq bilan maslahatlashib, podshohni taxtdan tushirib, zindonga solibdilar. Shahzoda Asad esa podshoh bo'libdi. U zolimlarni yo'qotib, mamlakatda adolat o'rnatibdi. Ular malika bilan baxtli bo'lib, murodu maqsadlariga yetibdilar. Audioertak Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi va Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan taqdim etildi.